200 ming so'm uchun uyingizni ko'rsatishga rozi bo'lgan bo'larmidingiz? Uyimni ko'rsatish uchunmi? Da, obzor qilib berasiz. Xolis qolib boraveramiz. Yo'q, chunki hozir remont bo'lyapti. 200 ming so'm uchun uyingizni ko'rsatishga rozi bo'lgan bo'larmidingiz? Uyimni Polniy obzor qilib berasiz. ichkariga Hammasini, ichini ko'rib chiqamiz. ну давай. Ketdim, qayerda uyingiz? Ana shu yerda. Как раз o'zi o'tgan safar o'g'il bola studentni olgan edik. Endi qiz bola studentni ko'rish mana nasib yeriga. O'zi hozir o'ylab kelayotgandikda, uyimiz yonidan bu yerda 10 minglik hot dog sotadi. O'shandan yeymiz deb kelayotgandik. Bugun undan ko'proq narsa olasizlar. Bo'ldimi, uyingizga keldim? Okey, ketdim. Kiramiz? Все, ketdik. Qani ko'ramiz. Qiz bola student uyi. Necha kishi turamiz dedingiz bu yerda? 4 kishi. 4 ta qiz to'rim. 3 ta qiz, bitta o'g'il. Ukamiz. Bu xona, qani? Aha, tak, qiz bolani stolini, o'g'il bolani o'sha stoli bilan taqqoslaringlar o'zinglar. Ko'rpalarni mashti soyib yotasizlar, to'g'rimi? Har doim ertalab shuni tepaga ko'tarib yana Okey, ketdik. Mehmonxonamiz. Mehmonxonaga ham boring. Mehmon kelsa shu yerda kutib olamiz. Anaqa bemalol o'tirib ketishadi, gaplashib. Mana shu ham uxlasanglar bo'ladi-ku. Bu yerga quyosh tushmaydi, sovuqda kechga. Xo'p, bu shkaflarni mayli ko'rmaymiz, baribir qiz bolalarning narsasi bo'lishi mumkin. Bu yerda Bu yerda ukamiz yotadi. ular ham student bo'ladi. Ha. Qayerda o'qiylar ular? Qiroqsi yonib ketdi birari. Ha, yonib ketgan universitetda. Yaxshi. Tualet alohida. Okey. Vannasi alohida. Tak. Balkonlari bilan. Tovlida nima ovqat krechka. Okey. Zo'r. Hammasi svejiy, hammasi joyida. Xolodilnikda nimalar bor? Qani studentlar nima yeydi? Tak, okey. Bizda ikra, tuxum, olma, mana bu yerda qanaqadir ovqat. Okey, kir mashina ishlaydi. Bo'ldi, конечно. Uyingizni ko'rsatishga rozi bo'lganingiz uchun 200 ming so'm bitdingiz. Ha, rahmat.